nima qilish mumkin kelyapti? Moskva aylanasinami? Nima? 162 ming rubl bu to'lka transport. Bitta qo'y 2 kunga yetadi. Bitta qo'yni so'yib olib kelsak 2 kunga yetadi. Men sizga intervyu bergandan keyin men bilardim o'ldirgan odamni i Tamara Ashid Jamshid bilan yashaydigan bola bilardi. Xolos, ikkimiz o'rtamizdagi gap edi. Men sizga aytib berdim. Yuriy Yanovskiy men bilmagandim, bu qiz bola deb o'ylabman deyapti. Lekin ular постоянный uchrashib yurgan, отношениеда bo'lgan.